Assalomu alaykum. Xo'p, esimim darslarimizni keyin yana davom ettiramiz. Bugungi mavzuyimiz Telegram. Telegramda endi sekin xo'p, birinchi qismdan boshlaymiz, ya'ni post yozish. O'zi tegi olib qaragan bo'lsak, post yozish copywriterlarni asosiy ishi hisoblanadi, ya'ni SMM alohida soha, copywriter alohida soha hisoblanadi. Lekin umuman olganda общий marketologlar bularni hammasini bilishi kerak bo'ladi. Hozir biz SMM kursini o'rganayotgan bo'lsak, baribir bizga bu ham kerak bo'ladi. Ya'ni o'zimiz misol uchun copywriterlik ham qilib ketishimiz uchun. Xo'p, copywriterlar asosan nima qiladi? Copywriterlar matn tuzuvchilar hisoblanadi, ya'ni ular kreativ bo'lib, odamlarni mijozlarni jalb qiladigan tekstlar bilan shug'ullanuvchi odamlar hisoblanadi, soha turi hisoblanadi. Bizda asosan tekstlarni Telegram orqali yozamiz, ya'ni Messenger Telegram orqali chiroyli ko'rinishda tekst tayyorlab olib, uni keyin Facebook, Instagram va hokazo saytlarga o'sha tekst bilan reklama beramiz. Xo'p, biz Telegram kanaliga tekst yozamiz. Misol uchun, bitta tekst yozdik, uni biz Jirni yoki Kursiv yoki bilsa, ya'ni bitta so'z bo'ladi-da, so'z ko'k rangda bo'ladi. Ana o'shaning ichida link bo'ladi. Shuni ko'pchilik ham bilmaymiz. Ko'pchilik bilmaydi. Shu narsalarni link, uni tekst ichiga link tiqishlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Postga misol uchun post yozish, undan keyin obyektni ikonkalar bilan ishlash, ya'ni quruq tekst o'zi bo'lmaydi. Quruq tekst juda zerikarli tuyuladi odamlar uchun. Abisatini bir chiroyli odamlarni ko'ziga jalb qiladigan ikonkalar bilan ishlashimiz kerak. Har xil ikonkalar, smayliklar qo'yib, tekstimizga mos, misol uchun olib qoladigan bo'lsak, ro'yxatdan o'tish degan so'zga ikonkasi oddiy, mana bilamiz, qalam ushlab turgan qo'l. Bu ana ro'yxatga yozib qolishdek nazarda tutiladigan, ko'rganimizda demak ro'yxatdan o'tish chetdaligini tushunamiz. Xullas shunaqa ikonkalar bilan ishlashni o'rganishimiz kerak. O'rganib chiqamiz. Undan keyin bot yaratish, ya'ni bot vaziri orqali bot yaratamiz. Botimizni misol uchun hozir bilamiz, Telegram orqali, Telegramda har xil botlar bor. Botlar borki, ularni lekin biz bot ular qanaqa yaratganini biz bilmaymiz. Buni bilishimiz uchun biz shu bo'limda o'rganamiz, botlardan foyda qanaqa yaratishni. Qanaqa botlar ochishimiz mumkin deb o'ylaymiz. Xo'p. Birinchi botimiz chat bot bo'ladi, ya'ni chatlashish uchun bot. Masalan uchun oladigan bo'lsak, kanalimiz bor. Yaxshi obunachisi bor, misol uchun 50 ming, 60 ming obunachisi bor. Kimdir kelyapti shu kanalga reklama bermoqchi. Buni qaraydi, biosiga qaraydi. Bioga kirgandan keyin murojaat yoki taklif yoki reklama uchun degan joyda botni linki turadi. Botga kiradi. Assalomu alaykum, mana shu kanalga anaqasimi reklama xizmatlarini aniqlash uchun iltimos start tugmasini bosing. Start tugmasini bosgandan keyin unga SMS ko'rinishda yana bitta avtomatik SMS keladi. Ya'ni xo'p, assalomu alaykum, siz palonchi kanalining a'zosi botiga a'zo bo'ldingiz va siz reklama narxlarini haqida bilish uchun yoki reklamalarni turi haqida bilish uchun iltimos qaysi reklamani tanlaganingiz yoki shunga o'xshash admin bilan muloqot qilish uchun iltimos yozib yuboring deganda tekst keladi avtomatik, siz unga ответ yozasiz, ketidan yana murojaatingiz qabul qilindi degan SMS keladi. Xullas, mana administrator bilan через bot orqali gaplashish uchun Livegram botdan chat bot yaratamiz. Bu birinchi bot. Ikkinchi botimiz qanaqa? Ikkinchi botimiz bu post yaratish uchun ochadigan botimiz. Ya'ni misol uchun o'ylaydigan bo'lsak, hozir Telegramda like bot, post bot, ya'ni har xil botlar bor, comment bot. Biz buni bitta dona bot orqali mana shu 3 ta narsani ham birlashtirishimiz mumkin. O'zimiz yaratamiz buni. Kontroller bot yordamida biz kanalimiz, Telegram kanalimiz uchun bitta bot yaratamiz va uni botni Telegram kanalimizga admin qilamiz. Admin qilganimizdan keyin через bot orqali kanalga postlar qo'yamiz. Bu botda nima afzalliklari bor deb o'ylashimiz mumkin. Bu botda misol uchun kalendarlik qilib qo'yishimiz mumkin. Postlarimiz ko'p, oldindan belgilab qo'yishimiz mumkin, chizilib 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 o'siga
o'z avtomatik tashiyveradi ketma-ketlik bo'yicha. Keyin tagida knopkalar chiqarib beradi bizga. Tayyor chiroyli qilib, misol uchun postbotdan tashlaydigan bo'lsak, tepasida обязательно postbotda link turadi, bilamiz reklamasi turadi. Bu bot orqali biz may etayotgan yaratiladigan bot orqali unaqa reklama chiqmaydi. Hech qanaqa unaqa reklama chiqmaydi. Ko'rinishi ham juda chiroyli bo'ladi. U bot orqali like ham ishlatish. Bir vaqtda o'zida ham like, ham knopkali, ham kommentariyali tekst post yozishimiz mumkin. Mana shunaqa foydali tomonlari bor. Buni ham o'rganib chiqamiz. Hop, yana bitta botlarimiz bor. Bu bot qanaqa bot bo'lishi mumkin? O'zimiz uchun bir portfolio sifatida ham foydalanishimiz mumkin. Misol uchun bot ochamiz. Biror bir mahsulotimiz bor. Mana mebel dedik. Mebel mahsulotimiz bor. Kuchenli mebel, zalli mebellar, ya'ni yotoqxona mebel, har xil mebellar bor. Shularni knopka qilib qo'yamiz. Ya'ni kuchenli degan joy knopka qilamiz. Kuchenlini ustiga bossa faqat kuchenli mebellar to'g'risida ma'lumotlar keladi. Oshxona olaylik, yotoqxona mebelini bosadigan bo'lsa faqat yotoqxona mebellar to'g'risida ma'lumotlar keladi. Buyurtma berishni bosib turib, bemalol buyurtma beradigan holatga ham olib kelib qo'yishimiz mumkin. Bu bizani uchinchi botimiz hisoblanadi. Hop, hozircha shu botlarni o'rganib turamiz. Undan keyin bundan-da kuchliroq botlar ham yaratishimiz mumkin. Hozirgi aytib o'tgan uchinchi botimiz bu judayam qanaqa olaylik, juda ham yaxshi zo'r desa ham bo'ladi. Bunaqa botlarni yasash, yaratish uchun ancha mashq qilishimiz kerak bo'ladi. Bu botlarni qanaqa ochish, yaratish to'g'risida man sizlarga mana shu hozir aytib o'tgan darsimdan keyin videosini mana YouTube'ga joylab qo'yaman. Ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Hop. Demak, post yozish, ikonkalar bilan ishlash, botlardan foydalanish degan mavzuyimizni qisqacha tekstli, audio tekstli qilib tushuntirib o'tdik. Buni videosini maxsus hozir mana shu videodan keyin olaylik bir yarim soatdan keyin deylik, yarim soatdan keyin qaytadan saytimizga kirib ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Alohida alohida bo'limga bo'lib qo'yganmiz. 1, 2, 3, 4, 5 ketma-ketlikda nimaligini yozib chiqqanmiz. Sizlarga tushunarli bo'lishi uchun uni telefonda qilganmiz. Ya'ni kompyuterda qilib ham ko'rsatishimiz mumkin edi desktopda, lekin ko'pchiligimiz desktopdan foydalanmagani uchun, misol uchun ko'chalarda desktop bo'lmagani uchun telefondan osonroq bo'lishi uchun telefondan ko'rsatib o'tdik. Xo'p, bugungi darsimiz ham tugadi. Xo'p, har doimda eslatib o'taman, TikTokdagi videomizga like bosinglar, obuna bo'linglar. YouTube'imizga ham obuna bo'linglar, like bosib qo'yishinglarni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi darsda ko'rishguncha.